assalomu alaykum aziz va qadrli ayollarimiz bugungi videomiz jinsiy hayot mavzusiga aloqador man kanalimni ochganimda bu mavzularda video qilmayman deb o'ylagandim chunki man Uh, seksopatolog emasman lekin shu bilan birga bilamanki juda ko'p ayollarimizni shu mavzuda muammolar qiynaydi kimga borishni kimdan yordam olishni bilishmaydi va ko'pincha biz ginekolog bo'lganligimiz uchun sohamiz yaqinroq bo'lganligi uchun murojaat qilib yordam so'rashadi shu uh, sababli ham kommentariyalarda juda ham ko'p jinsiy hayot mavzusida videolar qilishimizni so'rab uh, yordam so'ragan ayollarimizni uh, komentariyalarni e'tiborga olib bugungi videomizni olishga qaror qildim bugungi videomiz qandaydir jiddiy seksologik buzilishlar haqida bo'lmaydi yo'q balki har bir turmushga chiqqan ayollarga kerakli bo'lgan oddiy lekin jinsiy hayot sifatiga ta'sir qiladigan maslahatlar mavzular haqida bo'ladi mani ishonchim komilki bugungi bugungi bo'ladigan maslahatlarni ko'pchilik ayollarimiz bilishadi bugungi videomiz bilmaganlarga yangilik bilganlarga esa eslatma bo'ladi deb umid qilaman demak jinsiy e, hayot sifatiga ta'sir qiladigan birinchi omil ya'ni birinchi sabab bu er xotin birin, bir birini tushunishi va mana shu mavzuda gaplashishi kerak to'ydan keyin yigit va qizlar bir biri uchun o'qilmagan o'rganilmagan kitob hisoblanishadi bu faqat jinsiy hayot mavzusiga taalluqli emas boshqa hamma sohalarda ham xuddi shunday albatta e bar er e bar va xotin bir biriga nima yoqishi yo nima yoqmasligini aniqlab o'rganib borishlari kerak ko'p hollarda erkaklar shu mavzuda gap ochishsa nimalarnidir so'rashsa albatta ayollarimiz uyalganlaridan bu mavzudan qochishadi javob berishmaydi bu ayollarimizni iboliy hayoliyliklaridan albatta lekin er xotin bir biriga mahram faqat va faqat er va xotingina bir birlari bilan bu mavzularda gaplashishlari mumkin shuning uchun agar mana shunaqa mavzuda gap ochilsa e, gapdan qochmasliklaringizni maslahat berardim misol uchun turmush o'rtog'i so'raydi e, ayolidan sanga bu yoqadimi u yoqadimi shu kabi savollar berishsa ayollarimiz manga farqi yo'q manga baribir sizga yoqsa bo'ldi deb javob berishadi diqqat qiling hech qachon bunday javob bermang ba'zida uyalsangiz yaxshisi indamang chunki bunday javob bersangiz borib borib turmush o'rtog'ingiz sizdan so'ramaydigan bo'ladi va kerak bo'lsa ayolim mani yaxshi ko'rmas ekan unga farqi yo'q ekan deb o'ylab qolishlari ham mumkin demak birinchi qoidamiz jinsiy hayot mavzusidagi suhbatlardan qochmaymiz gaplashamiz va bir birimizni o'rganib boramiz ikkinchi jinsiy hayot sifatiga ta'sir qiladigan narsa bu jinsiy aloqaga bo'lgan munosabatni o'zgartirish kerak ko'pchilik ayollarimiz jinsiy hayotni qandaydir uyat nafratlanadigan gunoh narsa deb qabul qilishadi ba'zi ayollarimizdan eshitamizki man o'lib qolmaganman jinsiy aloqaga deb o'zlariga qandaydir to'siq qo'yib olishadi va natijada faqat majburliklaridangina turmush o'rtoqlari bilan aloqa qilishadi shuni tushunib olishimiz kerakki nima deyishimizdan qat'iy nazar jinsiy aloqa oilaviy hayotni asosiy ustunlardan biri hisoblanadi juda ham ko'p oilaviy muammolar kelishmovchiliklarning tagida tan olinib tilga chiqarib aytilmasa ham jinsiy muammolar yotadi demak ikkinchi qoidamiz jinsiy hayotga bo'lgan munosabatni o'zgartirishimiz va jinsiy aloqani tabiiy fiziologik xohish deb qabul qilishimiz kerak ekan uchinchi qoidamiz bu er va xotinni kundalik hayotdagi kelishishlari aloqalarini ahamiyati bu yerda shuni aytishim kerakki jinsiy hayot kundalik hayotga kundalik hayot esa jinsiy hayotga ya'ni bir biriga ta'sir qiladi shu o'rinda ayollarimizga aytib o'tmoqchimanki agar turmush o'rtog'ingiz kun davomida arzimagan narsadan asabiylashib tirnog'ini tagidan kir qidirib sizga ko'p narsalar ruxsat bermay hattoki farzandlaringizni turtkilab qoldimi bilingki siz bu yerda jinsiy hayotga e'tibor berishingiz kerak jinsiy hayotni sifatini oshirish kerak bu faqatgina ayollarga emas erkaklarga ham tegishli albatta ayollar shu o'rinda sal narsaga asabiylashib jizzaki bo'lib qolishdimi mana shu sohaga e'tibor berishingiz kerak bo'ladi to'rtinchi jinsiy hayot sifatiga ta'sir qiladigan omilimiz bu jinsiy aloqaga ge tayyorgarlik bu punktda man nimani aytmoqchiman albatta bilamizki bevosita aloqadan oldingi erkalashlar juda muhim bu albatta ko'proq erkaklarga bog'liq ayollarimiz shunga yarasha javob berishlari kifoya ya'ni shart lekin faqatgina aloqadan oldingi tayyorgarlik emas misol uchun o'sha kun ertalabdan qandaydir bir biriga gaplar kun davomida bir biriga smslar xabarlar yozib turish ishdan qaytguncha shokoladmi yoki oddiygina kichkinagina gul ko'tarib kelishmi komplimentlar qilish maqtash qandaydir ayolni kiyimini yoki faqatgina ayolni emas turmush o'rtog'i ya'ni erlarimizni ham pricheskalarni maqtash bu o'sha oldinda turgan jinsiy aloqaga ayolni ham erkakni ham tayyorlab kayfiyatni ko'tarib ruhan oldinda turgan aloqaga tayyorlab boradi ham erni ham xotinni va albatta ana shu kunlari konfliktli mavzulardan qochish kerak ya'ni bo'ladiku shunaqa bahsga sabab bo'ladigan mavzularni orqaga surib turishingizni maslahat berardim beshinchisi kompleks his qilish ya'ni o'zini ko'rinishidan o'zini tashqi ko'rinishidan qoniqmaslik semiz yoki ozg'inligidanmi tanasini tuzilishidanmi qandaydir kamchiligim bor deb o'ylash misol uchun ko'kragim katta yoki kichkina qornim chiqib qolgan ozib ketganman semirib ketganman deb o'ylash bunga nima sabab bo'ladi bunga ko'pincha shu atrofdagi odamlarni fikri ko'pincha mana shu o'zimizni turmush o'rtoqlarimizni gaplari ham sababchi bo'lib qolishi mumkin ya'ni misol uchun gapni orasida aytibiha semirib ketibsanmi qorning chiqib ketibdimi ozibsanmi ko'kraging kichkina bo'lib qolibdimi kabi mayda mayda gaplar ayniqsa o'ziga ishonchi kam bo'lgan ayollarga ta'sir qilib uni o'sha одa qolib o'zini to'laqonli emasman deb hisoblashiga sabab bo'lib qolishi mumkin yana bir sabab o'sha ayollarni go'zallik parametrlarini ma'lum bir ramkaga solinishi bu o'sha televizorlardagi reklamalar gi reklamalar orqali go'zallikni ma'lum bir ramkaga tushib qolishi albatta misol uchun go'zal qaddi qomat albatta to'qson oltmish to'qson bo'lishi kerak yoki oyoq va qo'llar bo'ylar uzun bo'lishi kerak kabi gaplar man shuni aytmoqchimanki har bitta ayol o'ziga xos ya'ni individualniy uni ma'lum bitta ramkaga solib bo'lmaydi ba'zida ko'rasiz sizga ko'rinishi yoqimtoy yaxshi ko'rinishi lekin o'zida qandaydir kompleks his qilishi bu albatta psixologik sabablarga borib taqaladi bu bilan nima demoqchiman birinchidan albatta ayollar tashqi ko'rinishiga e'tibor berishlari kerak va mana shu psixologik muammolarni ustida ishlashlari kerak siz o'zizni qanday bo'lsangiz semiz bo'lsangiz semizligingizcha ozg'in bo'lsangiz ozg'inligingizcha qanday bo'lsangiz shundayligingizcha qabul qilib qanday bo'lsangiz shundayligingizcha o'zigizga yoqsangizgina shundagina turmush o'rtog'ingizga ham atrofdagilarga ham yoqasiz albatta oltinchi va mani fikrim bo'yicha juda ham muhim punktlardan biri bu tozalik va hid masalasi ayoldan ham erkakdan ham avvalo tozalik hidi kelishi kerak buning uchun eng keraklisi oddiy suv deb hisoblayman hech qachon ayoldan kun davomida ham aloqa vaqtida ham noxush hid kelmasligi kerak erkak kishidan ham albatta bu og'izdan bo'ladimi ter hidi bo'ladimi jinsiy a'zolardan bo'ladimi farqi yo'q aloqadan keyin g'usul qilib yuvinish qanchalik muhim bo'lsa aloqadan oldingi yuvinish ham shunchalik muhim hisoblanadi ko'pincha juftliklar bunga e'tibor berishmaydi birato'la qo'shilgandan keyin yuvinib qo'ya qolaman bu muhim emas deb o'ylashadi lekin endi aloqaga kirishgan vaqtda erkakdan yoki ayoldan noxush hid kelib qolsa er yoki ayol ichidan sus ketishi mumkin buni bir birlariga aytishmasligi mumkin ko'pincha lekin bu juda ham jinsiy aloqani sifatiga ta'sir qiladigan sabab hisoblanadi albatta turmush o'rtog'ingizga yoqadigan hid atirlarni tanlashingizni aloqadan oldin tishlarni jinsiy a'zolarini yuvib maxsus tayyorgarlik ko'rishingizni maslahat beraman yettinchi punktimiz bu kiyim masalasi man bu punktda ko'chadagi kiyinish haqida gapirmoqchi emasman kun davomida uyda o'z uyingizni qonun qoidalaridan uyingizda yashayotgan odamlardan kelib chiqqan holda turmush o'rtog'ingizga yoqadigan kiyimlar kiyishingizni maslahat beraman ba'zida xo'jayinlarimiz aytishadi mana shu kiyiming manga umuman yoqmaydi yoki mana shu rangni kiyma manga yoqmaydi sanga yarashmaydi deyishadi lekin ayollar bunga ko'pincha e'tibor bermaymizda kiyinib yuraveramiz kiyim tanlaganda birinchi o'rinda turmush o'rtog'ingizga yoqishini e, eng yaxshisi ham turmush o'rtog'ingizga ham sizga yoqadigan variantlarni tanlashingizni e, maslahat berardim va albatta jinsiy aloqa vaqtida kiyiladigan kiyimlarga alohida e'tibor bilan qarashingiz kerak hammaga har xil kiyim yoqadi turmush o'rtog'ingiz bilan maslahatlashgan holda unga yoqadigan rang va obrazdagi va uni fantaziyalaridan kelib chiqqan holda kiyim tanlashingizda maslahat beraman ba'zida xo'jayinlarimiz pul berishadi mana shunday kiyimlar sotib ol mana shunday kiyimlar ol deb lekin ayollar esa shuncha pulni shunaqa narsalarga sarflaymanmi deb boshqa narsalarga ishlatib yuborishadi man buni prosta ayollardan eshitganim ko'rganim uchun misol qilib aytyapman misol uchun hammani ham sharoiti bo'lmasligi mumkin to'g'rimi alohida jinsiy aloqa vaqtida kiyim olish uchun har hamma narsani byudjetniy variantlarni o'ylab topish mumkin misol uchun siz uyingizda qanaqadir futbolka yoki shim nimadir kiyib yurgan bo'lishingiz mumkin eskirib qolgan bo'lishi mumkin uni kaltalatib shorti qilish mumkin futbolkalarni kesish mumkin qandaydir fantaziyani ishga solib nimalardir qilish mumkin kerak bo'lsa pulsiz ham demoqchiman Uh, bu narsa kiyimlarga e'tibor berish ayniqsa mana juda ko'p vaqtdan beri birga yashab kelgan уже uj uchta to'rtta farzandli ya'ni bir biridan ozroq bo'lsa ham zerika boshlagan juftliklarni hayotiga o'zgarishlar qanaqadir yangiliklar olib kirishi ham mumkin sakkizinchi punktimiz bu jinsiy aloqa jinsiy hayot uchun muhit yaratish bu yerda yotoqxonada chiroyli postellar svechalar ishlatish chiroyli atmosfera yaratish undan tashqari ayniqsa viloyatda qishloqlarda yashaydigan ayollar uchun yigitlar uylanishdan oldin avvalo g'usul qilish uchun yuvinish uchun sharoit yaratishlari va undan keyingina uylanishlari kerak man shunaqa deb o'ylayman ayollar va erkaklar ham ayollar ham yotoqxonadan chiqmasdan yuvinish imkoni bo'lishi kerak soch quritadigan quritgichlar haqida esa gapirmasam ham bo'ladi va yana bir narsani aytib o'tmoqchimanki bu biz ayollarga tegishli bolalarni vaqtliroq uxlatish uyqusini rejimga solishni harakatini qilishimiz kerak bular hammasi mayda gaplar bo'lib tuyulishi mumkin lekin mana shu oilaviy hayotda bolalar bilan yashayotgan ayollar yaxshi tushunadi deb o'ylayman mana shu mayda mayda narsalar arzimagan narsalar yig'ilib yig'ilib jinsiy hayotda muammolarga sabab bo'lishi mumkin demak sakkizinchi punktimiz bu muhit yaratish to'qqizinchisi hamma narsani unutish jinsiy aloqa vaqtida bu ko'pincha biz ayollarga tegishli chunki biz ayollar bir vaqtni o'zida ko'p ishni bajarish va ba ko'p narsani o'ylash xususiyatiga egamiz lekin shuni maslahat beramanki aloqa vaqtida hamma narsani unuting endi aloqa boshlamoqchi bo'lganda turmush o'rtog'ingizga e dadasi o'g'limizga oyoq kiyim olish kerak edi ya yoki bugun bog'chada mana bunaqa ya yo bugun maktabda bunaqa ya degan masalalarni gapirib qoladigan odatlarimiz bor hamma narsaga nuqta qo'yish kerak yoki jinsiy aloqadan oldin hech qachon voy boshim og'rib qoldi voy belim og'rib qoldi degan gaplarni ham aytmasligingizni maslahat beraman bolangizni oyoq kiyimini ham bog'cha maktabdagi yangi gapu muammolarni ham uydagi yetishmovchiliklarni ham hamma hammasini orqaga qo'yib unutib faqatgina mana shu narsaga diqqatingizni qaratishingizni maslahat berardim o'ninchi punktimiz bu ginekologik <coughs> ginekologik kasalliklarni davolash regulyar rejali ravishda ginekolog ko'rigidan o'tib turish chunki jinsiy aloqa vaqtida aloqa vaqtida og'riq bo'lsa tabiiyki ayol o'zini bo'sh qo'yolmaydi va bu aloqani sifatiga ta'sir qiladi yoki qindagi ajralmalar noxush hid kelishi qichishish achishlar ham jinsiy aloqa sifatiga ta'sir qilmay qolmaydi albatta bularni oldini olish uchun ayollarni nimadir bezovta qilmasa ham hech bo'lmasa bir yilda bir yoki ikki marta regulyar ginekolog ko'rigidan o'tish agar qandaydir shikoyatlari bo'lsa analizlar topshirib shunga qarab davolanishlarini maslahat beraman demak biz bugungi videomizda jinsiy hayot sifatiga ta'sir qiladigan 10 ta omil haqida gaplashib o'tdik videoni boshlanishda aytib o'tganimdek yuqorida aytib o'tganlarim arzimasdek tuyulishi mumkin lekin bular albatta jinsiy aloqa sifatiga ta'sir qilmay qolmaydi bugungi videomiz kimlar uchundir yangilik kimlar uchundir bilgan narsalarni eslatish yoki qandaydir ideyalar bergan bo'lsa xursandmiz nima bo'lganda ham foydali bo'ldi degan umiddaman komentariyalarda o'z fikrlaringizni qoldiring agar shunga o'xshash mavzularda videolarni davom etishni xohlasangiz bu haqda ham yozib qoldirishingizni so'rayman keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'ling